Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. E'tiboringizga qora choyning bir nechta foydali xususiyatlarini taqdim etamiz. Demak, og'iz bo'shlig'ini tozalaydi. Ilmiy tadqiqot xulosalariga ko'ra, qora choy tarkibidagi polifenollar og'iz bo'shlig'i kasalliklarida toshma va stomatit yaralaridan himoya qiladi. Yurakka foyda. Yevropalik olimlar kun davomida 3-4 piyola choy ichadiganlarda yurak xastaliklarining yuzaga kelish xavfi 21% ga kamayishini isbotlashgan. To'g'ri, qora choyni achchiq damlab ichish tavsiya etilmaydi, ammo me'yorda bo'lsa xavotirga o'rin yo'q. Saraton profilaktikasi. Ma'lumotlarga ko'ra, qora choydagi polifenol hamda katexin antioksidantlari saratonning ayrim turlari uchun profilaktik vazifasini o'taydi. Suyaklarni mustahkamlaydi. Mazkur ichimlik tarkibidagi fitokimyoviy moddalar suyaklar mo'rtlashuvidan himoyalaydi. Shu bois qora choy ixlosmandlari orasida artrit kasalligi kam uchraydi. Zo'riqishdan xalos etadi. Kun davomida toliqqan bo'lsangiz, achchiq damlangan qora choy ichish hayotiy quvvatingizni tiklab, kayfiyatingizni ko'taradi. Immunitetni yaxshilaydi. Alklamin antitanachalari immun tizimini rag'batlantirsa, oshlovchi moddalar viruslarga chidamlilikni ta'minlaydi. Demakki, shamollash, tumov yoxud yo'tal alomatlarida issiq qora choy ayni muddao. Moddalar almashinuvi faollashadi. Choydagi oshlovchi moddalar terapevtik ta'sirga ega. Shundan bo'lsa kerak, oshqozondagi og'riqni bartaraf etib, hazm faoliyatini yaxshilaydi. Qolaversa, organizmda moddalar almashinuvi ham faollashtiradi. Tetiklashtiradi. Ertalabdan qo'lingiz ishga bormasa yoki kayfiyatingiz band bo'lsa, bir piyola qora choy iching. Olimlar fikricha, achchiq damlangan qora choy organizmni tetiklashtirib, aqliy faollikni oshiradi. Hozircha shular. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.